Juma, nima qilyapsan? Jodu bilan galashyapman. Jodu bilan? Ha. Nima deyapti? Har doim internet ishlamay qolar ekan-ku. Ha. Saga o'tgan vaqt ishlamay qolar ekan, quyoshga chiqqan vaqt ishlar ekan. Yo'q, e? Ha. Shunday deyaptimi? Ha, odamlar kechqurun ham internet ishlatadi-ku. So'ray qani. Ha, endi bildim. Oqshomgi свет bo'lar ekan-ku. Shunday deyaptimi? Ha. Yo'q, e. Menga qara, bu simlarda nima kelib qoldi? Uni shu qaysi biriga tok borligini bilmayapman-da. Menga qara, shu do'konni to'g'zalasang bo'lmaydimi undan ko'ra? Ke, bu yerga do'kon to'g'zala, ke. Joduni o'zim olib kelaman shu yerga, qayma, ke. E aka, to'g'ri aytayman. Oting nima sani? Jonzotbek. Jonzotbek? Jo'ra qayerga? Sayaga. Saya qayerga? Do'konga. Do'kon qayerga? Ha, sayaga deyapman-ku, do'kon. Shu jinni pinnimi deymanda bu bola. Jo'ra qanday? Yaxshimisan? U yangi shogirdmi u? Ha, yangi shogird. Ha, man jo'ra qayerga desam, jo'ra soyaga deydi. Oting nima desam, Jonzotbek deydi. Man hayron qoldim. Bala не то boshqacha bala. Ey, men ham hayron. Familiyang nima desam, Parandayev deb yotibdi. Ey, стоп. Ertalab man ham uxlab yotuvdim. Uxlayotgan vaqting ishlama, ishlatgan vaqting uxlama deb yotibdi manga. Nima qilibdi? Nima qilibdi? Jonzot bilan gaplashyaptilar. Yenangning bu Jonzotbek. Denga.